Assalomu alaykum, xayrli tong. Bugun mana shunday ajoyib kunda siz bilan ko'rishib turganimdan juda ham xursandman. Menga yozgan izohlaringizni, savollaringizni o'qib, imkon qadar javob berishga harakat qilyapman. Agar men bilan muloqot qilish yoqqan bo'lsa, bemalol men bajonidil hamma savollaringizga javob beraman. Bugungi nonushtada men oddiy ovsyankali kasha yemoqchiman. Ovsyankaning juda ko'p foydali tomonlarini barchamiz yaxshi bilamiz. Ovsyankali kasha asosan qandli diabet va parhez tutish vaqtida ko'p marta mutaxassislarimiz tomonidan buyuriladi. Temir moddasiga boy va ichak faoliyatini yaxshi ishlovchi hamda oshqozon shilliq qavatini ortiqcha harakatlarsiz, ortiqcha zararlantirmasdan yengil hazm qilib, katta yordam beradi. Shuning uchun men nonushtaga eng yaxshi ko'rgan kasham ovsyanka kashani tanladim va sizga yoqimli ishtaha aytmoqchiman. Kuningiz xayrli bo'lsin. Ko'rishguncha. Assalomu alaykum. Yana bir bor qarang. Hozir men birinchi perekusimiz sirnikni siz bilan birga gaplashib tanovul qilmoqchiman. Sirnik orasida banan bo'lagi bor. Boshladik. Men sirnikni juda yaxshi ko'raman. Siz ham sirnikni yaxshi ko'rasizmi? Umuman sirnik kuni qaysi paytda siz tanovul qilasiz? Juda yengil taom. Mana bananchiq. Men bundan 1-2 kilo oldim. Hech qachon shunaqa mazza qilib o'zim yaxshi ko'rgan ovqatlarni yeb, qornim to'yib, ochliksiz asosiysa xohish bilan yaxshi ko'rib shunaqa taomlanib ozish mumkinligini umuman tasavvurimga ham keltirmagandim. Siz ham bir urinib ko'ring, bu juda maroqli. O'zingiz sevgan, o'zingiz yaxshi ko'rgan mahsulotlardan imkon qadar to'g'ri ovqatlanish qoidalari asosida ovqat va pishiriqlar tayyorlab, o'zingizni qiynamasdan, organizmni ortiqcha stressga qo'ymasdan, asta-sekin sabr bilan asosiysi intizom va to'xtovsiz harakat bilan xohlagan natijasiga erishib olishingizga tilakdoshman. Mani sirningim oz qoldi. Shu yerda sizlar bilan vaqtinchalik ko'rishguncha deyman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Assalomu alaykum. Xayrli kun. Hozir tushlik payti. Tushlikda bugun mana bunday ajoyib bulgur, tovuq kotlet hamda cherrilarni iste'mol qilmoqchiman. Cherri pomidorlari ayol organizmi uchun maxsus yordamchi vosita hisoblanadi. Shuning uchun ayollarga ko'proq cherri iste'mol qilishimizni tavsiya qilgan bo'lardim. Hammaga yoqimli ishtaha. Kuningiz juda ham mazmunli va maroqli o'tsin. O'z ustimizda ishlashdan charchamaylik. Men sizlarni juda ham yaxshi ko'raman.
Assalomu alaykum, xayrli kech, aziz ayollar, go'zal opa-singillar. Kechki taomim mana shu chechevitsali sup. Bu yerda chiroq yoqib ko'rsatganim uchun biroz ochroq ko'rinmoqda. Ammo lekin rangi to'q sariq rangda. Bu yerda oqishroq ko'rinmoqda. Xushbo'y, xushta'm. O'ziga yarasha juda ham bir boshqacha go'zal ta'mga ega bo'lgan chechevitsa. Sizga ham tavsiya qilaman. Albatta, kechki oqsilga boy taomni iste'mol qilib, harakatda bo'lamiz. Xushguncha. Assalomu alaykum. Xayrli kech, azizlarim. Mana bugun men qarjaga chiqdim. Lekin odatdagidek formada emas, oddiy ko'ylakda harakatda bo'lamiz. Qizlar jonlar, oxirgi natijani albatta ko'rsataman. Qarja oxirida. Sog' bo'linglar. Ko'rishguncha.